Sayxunobod tumanining Turon mahallasida oddiy o'zbek oilasida kamolga yetgan Asilbek Ashurov bilan bugun sirdaryoliklar faxrlanmoqda. U Guliston shahridagi Prezident maktabining 11-sinf o'quvchisi. Asilbekning yuqori natijasi bugun o'z o'rnida yoshlarni bilim olishga bo'lgan qiziqishini ham oshirishga turtki bo'ldi deyish mumkin. Asilbek Chikago universitetining to'liq grantiga sazovor bo'lgan ilk o'zbekistonlik o'quvchi hisoblanadi. Ahamiyatli tomoni, Chikago universiteti dunyo miqyosida 14-o'rinda, iqtisod sohasi bo'yicha 4-o'rinda turadi. Yon atrofimdagi tengdoshlarimni yetishgan yutuqlariga erishishga intilgan tarzda man ham harakat qilganman va buning natijasida hozir 11-sinfga yetib kelgunimcha IELTSdan 7,5, SATdan 1540, bir nechta xalqaro dastur va olimpiadalar sovrindorlari bo'lganman. Bundan tashqari, yaqinda, 16 fevral kuni Chikago universiteti, ya'ni bu dunyo bo'yicha 14-reytingda turadigan AQShning Chikago universitetiga qabul qilindim to'liq grant asosida, ya'ni ular meni barcha xarajatlarimni qoplab beradi va bu grantning miqdori 420 000 dollar. Bundan tashqari, ular menga u yoq Chikago universitetida o'zimni loyihalarimni va ilmiy ishlarimni qilish uchun 20 000 dollarda qo'shimcha grant ham ajratib berishgan. Bilimdon o'quvchi boshlang'ich sinfda, ya'ni Sayxunobod tumanidagi 35-umumta'lim maktabida o'qish davridayoq xorijiy tillarni o'rganishga qiziqdi. Intiluvchanligi, ilm olishga bo'lgan qiziqishi natijasida ta'lim olish jarayonida ham yuqori natijalarga erishib kelyapti. Asilbek Ashurov Amerika Qo'shma Shtatlarining Chikago universitetiga to'liq grant asosida o'qishga qabul qilinishi yurtimizda bilimdon o'quvchilarni qo'llab-quvvatlash borasidagi jarayonlarning samarasini ko'rsatmoqda. Uning yuqori natijalari asosida Prezident maktabida ilm olishga intiluvchan o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar va fidoyi ustozlarning mashaqqatli mehnatlari borligini ham o'rni kelganda e'tirof etish joiz. Asilbekni boshqa o'quvchilardan farqi, dars o'tish jarayonida mavzuni o'zlashtirishi tez. Keyin mavzuni o'zlashtirish jarayonida biz unga qo'shimcha topshiriqlar beramiz. Aynan iqtidorli o'quvchilar safida birinchi o'rinda turadi. Dars o'tganimizdan keyin umuman barcha o'quvchilar bilan birgalikda dars o'tamiz, unga alohida topshiriq beramiz. Ya'ni Asilbek va shu qator o'quvchilarimiz bor, iqtidorli o'quvchilar, ularga qo'shimcha murakkabroq topshiriqlar beramiz va shu bilan o'sha Kembrij xalqaro tizim asosida va darsdan tashqari ham qo'shimcha to'garaklarimiz bor. Bu to'garaklarda ham juda faol ishtirok etadi. Yosh o'quvchilarimiz, o'zidan kichkina sinf o'quvchilariga to'garak rahbari, bu o'zi dars o'tish ko'nikmasini hosil qilib, bizlardan olib, o'qituvchilardan o'rganib, o'zidan kichkina o'quvchilarga o'sha SAT imtihonidan darslar o'tadi. Bizni aksariyat o'quvchilarimiz 10-sinfdanoq IELTS sertifikatiga ega bo'ladi, kamida IELTS 7 olishadi va mana misol uchun o'zimizni 10-sinf o'quvchilarimiz hozirda IELTS 7,5, 8 sohiblari bo'lib kelmoqda. Undan tashqari, bizni dasturimiz baribir o'zbek tilida mahalliy fanlar o'tiladi, misol uchun ona tili, geografiya fani, tarix fanlari. Demak, biz milliy qadriyatlarimizdan ketib qolmasdan xalqaro dasturni ham qo'shib turib o'qiyapmiz. Ha, bugun yangi O'zbekiston yoshlari jahonga yuz tutyapti. Bilimi, teran fikrlari bilan yurtimizni rivojlantirishni maqsad qilgan bilimdon yigit qizlardan xalqimizning ishonchi katta. Prezident maktabi o'quvchisi Asilbek ham ana shunday umid bilan katta yo'lga chiqqan bilimdon yoshlarimizdan biri.